Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Bekir Baltazar va mo'jizaviy hamda sirli videolarni va fokuslarni taqdim etuvchi bu Bekir Baltazar kanali. Ananamizga sodiq qolgan holatda bugungi videomiz fokus sirlari. Ko'pchilikning fikrini inobatga olgan holatda bugun sizlarga ayrim fokuslarning sirlarini taqdim etamiz. Sizni uzoq turmagan holatda biz videomizni boshladik. Ahmed Magician, Moroccolik street magician, ya'ni ko'ch fokuschisi o'z faoliyatini boshlashiga ko'p bo'lmagan bo'lsa-da, internet tarmog'ida, ayniqsa TikTok, Instagramda millionlab muxlislarini orttirdi. Uning juda ko'p fokuslarini keyingi videomizda birin-ketin sirlarini ochib boramiz. Galgi videomizda uning eng ko'p shovshuvli sabab va ko'p rasmotirga ega bo'lgan videosini sirini ochamiz. Ya'ni uning barcha fokuslari oddiy, ammo qayta-qayta ko'rishda ham sirlarini topolmaydigandek va asosiysi hammasini tabiiy amalga oshirgandek qilib ko'rsatadi. Shunday fokuslardan biri Aymet yo'lda mashina ichida ko'rsatgan fokusi. Xullas Aymet bir ayol bilan mashinada ketayotgandi. Shunda kartalardan birini tanlashini so'raydi ayoldan. Ayol esa kartani olib, unga o'z imzosini qo'yadi. Aymet esa kartani olib, kartalar orasiga joylab mashina oynasiga qaratib sochadi. Shunda esa ayol tanlagan karta mashina oynasining tashqi tarafida paydo bo'lib qoladi. Xo'sh, u buni qanday qilib amalga oshirdi va qanday qilib karta mashina oynasidan tashqarisida bo'lib qoldi? Demak, buning sirini sizlarga ochamiz. Ayolga karta tanlatayotgan holatga e'tiboringizni qarating. Hamma kartalar teskari holatda. Bu esa kartalarni aralashtirmasdan oldindan o'ziga moslab olganiga ishora. Axir fokuschi kartalar har xil ekanligini tomoshabinga ko'rsatishi kerakmasmidi? Ikkinchi holatga diqqat bilan qarasangiz, ayol kartani kartalar orasidan tanlab olmadi, balki eng oxirgi kartani oldi. Bu esa shubha uyg'otishi aniq va ayol fokuschi bilan oldindan kelishib olganiga ishora. Buni esa birozdan so'ng bilib olasiz. Xullas fokuschi kartalarni oldini ko'rsatmagani birinchi shubhali holat bo'lsa, ikkinchi shubhali holat ayol kartani kartalar orasidan emas, balki eng pastki qismidan tanlagani bo'ldi. Ayol kartaga imzo qo'ygani albatta haqqoniy va fokuschi tanlagan kartani kartalar orasiga qo'yib, uni oyna tomonga sotgani ham, biroq karta oyna ortida paydo bo'lib qolishi kartani mashinaga tashqari tarafdan kimdir qo'yib qo'yganiga ishora. Ahmed kartani sochayotgan holatga e'tiboringizni qarating. Kartani teskari ko'rinishda sochayotdi. Biroq oyna ortidagi karta o'ng holatda. Negadir teskari holatda bo'lish kerak emasmidi? Endi esa kartani qanday qilib kim oyna ortiga joylab qo'yganiga e'tiboringizni qaratamiz. Axir mashina tezlik holatiga ketayotgandi-ku. Kim ham mashina oynasiga kartani qo'yib qo'yishi mumkin? Albatta mumkin, faqat kartani oynaga qo'ygan odam mashinaning tom qismida ketayotgan bo'lsa, bundan ko'rinib turibdiki, ayol avvaldan fokus bilan kelishib olgan degan xulosaga boramiz. Kartalardagi imzolar ikki xil ekanligi esa siz tomoshabinlarga taqdim etib qolamiz. Kartalarni solishtirib, garchi bir xil kartalar bo'lsa-da, imzolar ikki xil ekanligini bilib oling. Xulosa esa albatta sizdan. Shin lim, men yoqtiradigan va ba'zan meni hayratga solib o'ylantiradigan fokuschilardan biri. Uning shov-shuviga va o'zining tashrif qog'oziga aylangan fokuslardan biri go'r talenti ko'rsatgan tomoshasi. Og'zidan tutun chiqarib karta paydo qilishi esa uni yanada mashhurroq qilgan. Bugungi videomizda aynan uning tomoshasini detalma-detal aytib uni sirlarini ochmaymiz. Ammo nasib uni ham sirini alohida video holatida tayyorlab, tomoshasini tahlil qilib sirlarini ochamiz. Bugungi videomizda u qanday qilib og'zidan tutun orqali karta chiqarganligi haqida gaplashamiz. Demak, tayyor bo'lsanglar, biz boshladik.
video boshlashimizdan oldin Shin Limning Go Talent'da ko'rsatgan ushbu tomoshasini ko'rishingizni tavsiya etaman. Aks holda sizga taqdim etilgan fokus sirini tushunmasligingiz aniq. Bu videoni esa video ostidagi postga silki orqali qoldiraman. Xullas, stol ustida tutun paydo qilishini Shin Lim qanday qilib amalga oshirdi? Avvalambor stol ustidagi qora mato tutunni aniq ko'rsatishda yordam bergan bo'lsa, oldindan tayyorlangan kichik mexanizmli qurilma tutunni chiqarishda yordam beradi. Faqat kerakli paytda stol ostidagi tugmani oyoqlar bilan bossangiz bas. Tutun kerakli paytda paydo bo'ladi va faqat fokusdan mohirona qo'llar harakati orqali o'xshatish bo'lsa bo'ldi. Hammasi go'yoki tabiiydek ko'rinadi. Endi esa og'izdan chiqarilgan tutun holatiga to'xtalsak, Shinlim orqa tarafga o'girilib, orqa cho'ntagidan kartani oladi. Bu esa tomoshabinni diqqat e'tiborini qaratib qo'yadi. Bu paytda Shinlim taxminimizga ko'ra elektron sigaret, ya'ni kalyandan birozgina tortib olib, og'izda tutunni ushlab turadi. Bu esa qo'lni yuqoriga harakatlanayotgani bilan bog'liq. Ko'rib turganingizdek, uning chap qo'li oldinda va elektron sigaretdan tortib olish uchun yetarli vaqt bo'lgan. Va oldini o'girilib, go'yoki og'zidan tabiiy tutun chiqarganlik o'xshatgan. Mana do'stlar, buning siri juda ham oddiy edi. Do'stlar, videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalga a'zo bo'lishni hamda fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Ya'ni kimlarning fokus sirlarini ochishimizni istaysiz? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Sizning fikringiz aynan keyingi videolarni hal qiladi. Hozircha esa ko'rishguncha xayr.